Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bu Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan bitta pritsepimiz sotilgan. Shuni bir обзор qilib o'tamiz. Bizlarda bitta yangiligimiz bor. Endi bitta pasport bilan oldindan hech qanday to'lovsiz pritseplarni bo'lib, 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 bo'lib to'lashga beramiz. Bitta layk bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Biz xalqimizga bir chiroyli xizmat qilish uchun bo'lib-bo'lib to'lashni yo'lga qo'ydik. Shunga arzisa agar, bitta layk bosishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Bu sotilgan pritsepimiz 2.60 ga 1.70 razmerda bo'lgan, tentlari bilan chiroyli qilib berdik. Tentlari bilan 12,5 millionga qilib berdik. Bemalol otni ikkitasi bemalol ketadi. Oldidan shamol kiruv uchun maxsus форточка lar qilib berdik.